Azizxon, Ismoil Azizxon, bu Ihson Masal. Va biza ikkita ijrochi va ikkita musiqachi. Biza 2009-yili qishida tanishgan edik va o'sha bola hali maktabda o'qigan edi biz tanishganimiz. Katta o'zi bacha bo'lgan, men kichkina bacha bo'lgan. Lekin bizdan balandroq bo'lgan bo'yi. Shu bolani tortdim bizning proyektimizga bu qiladigan shunaqa musiqani askarlarimiz bo'lamiz, revolyutsiya qilamiz deb chaqirdim. Xo'p deb yugurib kelishdi. O'zi guruhimizda 4 ta kishi bor va 5-Beatles ham bor. 5-Beatles Busaru. U bizga post production bilan va naqoratlar bilan yordam beradilar. Va guruhda men borman, men vokal, gitara va Azizxon gitara bilan baqiram bera oladi konsertlarda. Esichi. Ikkita juda ham zo'r do'stlarimiz, basda Amirxon va barabanda bu Roma. Romani juda ham sevamiz. Amirxon juda ham chiroyli yigit. O'lasiz bu qila ham tasavvur ham qila olmayman. Eng birinchi konsertimiz o'zi 14-fevralda bo'lgan. Biz uchun bu qalani paydo bo'lgan kuni. Post-punk janridan boshlagandik. Hozir уже biza indie rock va boshqa janrlarga qarab ketyapmiz. Balkim post-punk imенно shu paytda 2023-yilda boshlaganimizda qanaqadir shaharni energiyasi bo'lgan bir panelniy такой. Chilonzor vibe. Har doim indie musiqasi baribir qanaqadir yangi loyihani boshlanadi, yangi janr yaratadi, keyin bu janr mainstreamga ketadi, keyin shu mainstream janriga boshqa indie valna keladi, keyin shunaqa to есть 50-rock bo'lgan, 50-rock o'rniga hippie rock kelgan. Hippie rockdan keyin progressive rock kelgan. Progressive rock hammani hit qilganda punk kelgan. Keyin shunda dang и chif-kifgacha ham kelgan. Chif-kif rapgacha ham hammasi kelgan. Shunaqa narsa. Shunday ishlaydi. Mana bunday qarang, post-punk qayerdan chiqqan? Amerika, Britaniya. Amerikada birinchi bo'lib chiqqan. Britaniyada juda ham mashhur bo'lib dunyoga tarqalgan. Menimcha men hali onamni qornilarida bo'lganimda adamda anaqa bo'lgan, bitta kasseta bo'lgan edi. Bu YouTube Golden Hits o'sha paytdagi. Menimcha shu juda ham katta ta'sir qilgan edi menga. Keyin уже men 11 yoshimda YouTube'ni eshitib va Nirvana'ni eshitib musiqa maktabiga borishni boshladim, chunki men ham ularga o'xshab katta bo'lmoqchi edim. Va shundan boshlab hech qachon o'zimni fikrimni, qanaqadir yo'nalishimni o'zgartirishni fikrlar kelmagan edi. Shu bilan faqat bos degandim o'zimga bo'ldi. Eng birinchi musiqani eslaganda baribir kliplarni eslayman. Kichkina bo'lganimda juda ham ko'p televizorda MTV'ni kliplarini ko'rsatishgan. Nelly Furtado, Timbaland, Eminem chiqqan va keyin shu 12-13 yosh bo'lganimda Whiplash filmi bor. Shu filmni ko'rgandan ham juda ham bir g'oya olib, shunaqa kastrullarni olib, dang'ir-dung'ir qilib boshlagan. Keyin kattaroq bo'lganimda o'zimga bitta taxtadan gitaracha qilib oldim. U gitara baribir ishlolmadi, baribir changramadi, faqat bitta notani beruvdi, bitta notani beruvdi. Keyin o'sha o'rtoqlarimdan gitaralarni, barabanlarni olib, keyin o'sha boshladim musiqani yaratish. Va albatta, men o'ylayman, eng katta meni musiqiy qanaqadir yo'limda bu albatta GarageBand. Chunki GarageBand menga katta va ko'p narsa ochgan. O'zimiznikilarni ham eslab o'tamiz, chunki bular ham juda ham katta ta'sir qilgan, nafaqat bizga, bu butun O'zbekiston musiqasiga ham, O'rta Osiyo musiqasiga ham juda ham katta ta'sir qilgan. Menimcha bu Davron G'oyipov, chunki hamma biladi, kerak emas Shahlo ko'zlaringni,
hamma ayta oladi. Yaqinda to'yga borganimda hamma baqirib yurardi qo'shig'i. Va Ruslan Sharipov. Bir marta ko'rganman shu kishini Samarqandda. O'zlari ham aslidan samarqandliklar. Biza bobom bilan Samarqandga anaqaga borgandik, ziyoratlarga. Chunki juda ham ko'p qarindoshlarimiz Samarqandda turadi. Va qayergadir borib, parkovka qilib qo'ydik mashinani va akam yonimda o'tirganda akam menga aytadilar, "Qara, Ruslan Sharipov o'tirib, anaqa turibdi dedi. Qani desam, Nexia'dan chiqayotgan ekanlar. Bu bo'ylari juda ham uzun bo'lgan. Bu menimcha 2016-yilmidi shunaqa. Menga asosiysi bu Tohir Sodiqov. Chunki qo'shiqlari romantik va vibe bor. Va balkim bizga ham azincha o'xshaydi ularning qo'shiqlari. Va oxirgi ikkita o'zbek asarlari bu Shohrux Rap. Chunki Shohrux Rap juda ham zo'r, men o'ylaganimcha R&B va qanaqadir pop rap qilgan. Ko'pincha qo'shiqlarini eshitsangiz juda ham melodik bo'ladi. Xuddi bir realni qanaqadir Timbaland qilgandek qo'shiqlarga o'xshaydi. Justin Timberlake faqat Yunusobod Justin Timberlake. Juda ham zo'r, yoqadi. Va oxirgisi bu Ummon guruhi. Chunki Ummon guruhi bu vashe kichkina bo'lganimda hamma qizlar eshitishardi. Taksida faqat to'la o'ynagan. Taksida faqat hamma joyda o'ynagan, lekin bolalar eshitganda, bolaga kelganda hamma bola aytgan, "Yo'q, qanaqa Ummon eshitdim." Men Justin Bieber eshitdim. Yo'q, Justin Bieber emas, Ummonni hamma yoqtirmagan bolalar, lekin baribir aslida hammasi eshitgan. Hozir masalan hamma 25-30 yoshli odamlarning orasida Ummon qo'shiqlarini yoqishsa, hammasi 7-qavat qo'shiqni asarlarini hammasini naizust biladi. O 7-qavatda qolib ketdi yuragimning parchasi. Kim bilan biz kollaboratsiya yoki o'lgan yoki tirik artistlar bilan anaqa qilmoqchi edik. Ro'yxat yozib qo'ydim shu savolga. Bu birinchidan Flea, Death Grips, 100 Gags, Too Holly, Smashing Pumpkins, Jack White, The Strokes, Limp Bizkit, Talking Heads, The OCs, Thundercat, Tyler the Creator, Jimi Hendrix, Lou Reed. Prodyuser bo'yicha, bizda menimcha bitta prodyuser bo'ldi. O'sha bitta prodyuser bilan ishlayverardik. Bu 1 2 3 Rick Rubin. Albatta, chunki masalan hamma hozir ko'pinchasi ehson etgan artistlari ko'pinchasi Rick Rubin qo'lidan o'tgan. Qo'lidan emas, faqat qo'lidan emas, balkim boshqa joylardan ham, lekin Rick Rubin. U vashcha qanaqadir bunaqa qaraganda, to есть tarixga qaraganda qanaqadir mifichiskiy odam bu o'zi. Realni bormi yo'qmi? Chunki masalan qaraganda, Rick Rubinga qaraganda, to есть realni qaraganda bomshga o'xshaydi. Ma'lumman, balkim просто qanaqadir bitta katta то есть prodyuserlarning 10 ta odamli soyuzi bor va просто har doim yangi bomshni topadi, o'shani chiqaradi. Mana Rick Rubin deyshadi, lekin aslida 10 ta odam. Chunki baribir to'g'ri qaraganda Rick Rubin 10 ta odamni ishini qiladi. Psixolog ham, prodyuser ham, mentor ham, musiqiy aranjirovщик ham. То есть o'zi musiqa asbobda hech qanaqasida o'ynamaydi, lekin hamma narsani qiladi. Именно shu hamma narsalar bizga kerak. Shuning uchun bizani bir kunda baribir ular bilan ishlaymiz. Va bitta so'zlari bor edi. I have ability to hear music and understand music. Hozircha endi kirib kelyapti-da, mana shu madaniyati, streaminglarda eshitish madaniyati hozir endi kirib kelyapti va kundan kun ko'payadi. Asosiysi baribir biz uchun bu konsertlar hozircha. Chunki konsertlar jahonda ham eng ko'p daromad keltiradigan ish bu konsertlar. Bitta o'zbek g'oya eshitganman. Xudoni kuldirmoqchi bo'lsang. Ha, Xudoni kuldirmoqchi bo'lsang, o'zingni planingni bil. Bu bizani shu falsafamizni va ideologiyamizni virusga qilish. Chunki O'zbekistonda juda ham ko'p har xil qiyinchiliklar ko'rib yuribdi odamlar va mashinaga qanaqadir davo berishimiz kerak menimcha. Shunaqa gaplar. Va
xuddi masalan bizni o'zimiz haqida hozir gapirib beryapmiz, xuddi shunday O'zbekiston yuzidan jahonga aytib berish. Qanday bu yerda yashash, qanday bu yerda bu tug'ilish, Oshi ta'mini haqida gapirib berish. osh ta'mini, Matiz ta'mini Matizni deb ko'rgan. haydab ko'rganman. Askarlar. Revolyutsiya. Olka numeradine bu kalapos. Bang in der rock guruhe. Давай, давай. Olka bu kalapos.